Ma qalayimqanchilikni ko'taranmagan banlar sapra bo'lib, terikib, jiyli bo'lib, issig'ishib, ko'kirib, tatirib, xavfga o'zgarib, jirg'onni urdi va bu issiqni yondirish uchun Natashani kayindan qo'g'lab ketdi. So'r bo'lsa, "Aka ko'sang, men bilan mushlash" deb biriga bir itishdi. Bu chaqda Po'lat polvon yanada qiyqinib ko'ngtavni o'ngshavatdi. So'r Xo'ktin umrida yeb baxmon tayoqni yeb ketdi. Bu chaqda bir hujumchi aeroplan yeshil darozini o'q tutib, diqqatini tortdi. Yeshil daroz bo'lsa, "Vo, sen bilan bu yerda o'ynab vaqtni isrof qilguncha, aloqa chiqib dafijilik qilaychi" deb aeroplanning ustiga chiqib toza doli qildi. Natasha bo'lsa, kaynidan qo'g'lab kelgan lochin ko'zni tamg'i ishkini ustirib, esini topqizib qo'ydi. Demak, yigitingiz esini topolmasa, tamg'i ishkini ustirib etsangiz kifoyda. Bu vaqtda bo'shugan polvon texicha astoydil ko'ngtavni o'ngshavatdi. Oho, kino tugay deb qoldi. Texicha o'ngshab bo'lolmadi. Ya bir poq asqatmadi. Alayda xodim ko'rsin bo'lsa, vazifasini ado qilish yo'lida sharaflarcha qurbon bo'ldi. Bir sabdishi o'lgandan keyin bu bir to'p g'alati maxluqlar oxir o'shini topgandek bo'ldi. Hamda birlashib Rokining razil suiqasdini beshit qilmoqchi bo'ldi. To'polondan to'g'ash o'g'irlagan Roki doktor Arxning yordamida olam qutisini ishiltib osmondan bir to'shak ejibdi. Oxiri ko'ngtavni muvaffaqiyatli o'ngshab bo'lgan Bo'shogan polvon bo'lsa, o'zining tatlishib ketgan kiyimini kiyib, Rokining turishlik o'rnini topdi. Hamda vaqt tejash uchun Rokini gapga tutmoqchi bo'ldi. "Ukam, seni kichik deb akangning yuzini qilib, bizmi gap qilmagan edik? Kichkim deb qo'ysak pek eshib ketding, ha? Qanalter, to'la vari qilma. Elim men qangni qitsa, uningdan ko'ra, senimi o'zimning sho'rkisi qilib olay. Men kaltikimni sana sanjisam, sen labbay deyalamsa. Oy, kaltikim ishlamaydi-ku. Ukam, yapyashtirib qaqqa mas'ul qapsa, kaltikim go'nchilik ishinib ketma." Bu gapni g'ururiga ep ketgan Roki Tonini gajgisini ishtirib, binoning ostiga cho'riydi. Toni bo'lsa, o'diqmay, terikmay, tantirmay, zerikmay, yingdan yasab bitdagan dobuluqsini ko'sardimi tez almashtirib, Rokiga bir pay o'qatdi. Dal mushchaqda osmondagi to'shikning ichilishi bilan bir to'p sattin-sat xoban haydab olgan qurt qo'ng'izlar kayin-kayindan kelishga boshlaydi. Ular butun Nyu-York shahrini ostin-ustin qilib o'tdi. Bu bir to'p qisaskarlar bu osmondan tushgan qurt qo'ng'izlarni yer bilan yaksan qilib o'tdi. Dadiyjon bo'lsa, hayotin yoqi ochchig'inga oy va davatgan Xo'kni hamda qo'pab o'zingni qo'yvat bo'ldi, maydon seninki deb tashab berdi. Butun Nyu-York eng xatarlik holiga kelib qolganda, yuqori darajali katta boshlar Nyu-Yorkka yadro quroldan birini otdi. Toni bo'lsa bu yadro qurolni Nyu-Yorkka tushsa shirkatning vayron bo'lib ketishidan ansirab, bu yadro o'q beshini xuddi gemroyning do'risini to'shib tiqib o'tgandek qiplib o'tdi. Tonining tashqilot odamlarining bosh apparatini portlatib etish bilan tang osmondagi to'shik taqilib ketdi. Dushmanlar vayron bo'ldi. O'zining yolg'iz qilib qolganligini his qilgan Roki xatoligini tunib qattiq vaqiraydi. "Nemanchilar qilsizlar, aka edilar. Men bir kichik baliq." So'yma. Buning bu deginiga yeshil daraza kart to'yg'izib edi. Tashqinot odamlari quyrug'ini xadi qildi. So'r bo'lsa, inisi Roki bilan olam qutisini ilib o'z yurtiga qaytib ketdi. Bu mushunda qisqa ham tayin yo'q hikoyati. Men demayman desam sizlar zo'lab degizdinglar. Endi boshdan oxiri totototla qildigan narsa bu. La qo'ypasa gang teshaning kiyimini almashtirdiganga ovoz bersam bo'ladi. Amaliyotda dunyoni qolaymagan qilayotgan mushlarmikin deb qolaman. Dunyoni qutuldirman deb avor olmay mushlarni bir davolab qo'ysak, amaliyotda dunyo tabiiy tinish bo'ladi-da.